Assalomu alaykum, aka ukalar. Buqu ishqibozlari, buqani zo'rini olaman deydiganlar bormi? Tak. Mana original akalar. Qayla olyapsingmi? Ha, o'rab olsangiz ham mayli, zo'r o'lar. Akalar, dehqonchilik buqamiz sotiladi. Dehqon xonadonidan. O'ta semiz, original akalar. Shuni bayla olingda. Ishqiboziga beriladi akalar mana. Mana shu buqamiz sotiladi. Bo'ylariga kelsak akalar 1.20 plus minus. Hozir metr bo'lsa o'lchab tashlab beraman. Metr bormi oshna? Metrda so'raydiganlar ko'p-da bo'yini nimasini. Arqalari ham kelgan. Cho'tkina ovozini sotiladi akalar. Rosa boqadigan akalar, yemi yeyapti o'zi. Anchadan beri endi chiqdi mana ko'chaga. Olibdi buqamiz sotiladi. Original molni, chempion. Mana. Jonivor. O. Shoshilamiz akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Beklar mahallasida shu dehqonchilik novvosimiz sotiladi akalar. Totor. Mana aka. Tot.